Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari. Bugungi roligimizda Urganchda Rossiya Center Parkning yanında ikki qavatli, 50-10 metrdan ziyod tushgan xonadonimiz bilan tanishib o'tamiz. Tayyor xonadon ekan, fasad ham travitellar qilingan. Ellarida зеленый zonalar bor, mashinkadan mesalardan ega. Balkon ham ekan, ko'rib turasiz, katta balkon, alifallar ham qilingan. Bu yerda gaz, suvdan muammosi yo'q. Ajoyib место da joylashgan. Fasadlari travitin bo'lgan, vodoprovodlar chiqqan, sokollari, kafellar ham qilingan. Aynalari 100% ak faramlaridan ham pishgan karvishdan solingan. Birinchi etaj plita, ikkinchi etajda ag'och bilan bosilgan. Bismillah deb ichki qismi bilan tanishib o'tamiz. Hovlimizga ham kirib keldik, hurmatli vatandoshlar. Kirgandan keyin chabinimizda лестница miz joylashgan. Yog'och лестница lardan chiroyli qilib laklab qo'ydilar. Bu yerda esa охранный sistemalari, elektrik avtomatlar ham o'rnatilgan. O'ng tarafimizda esa раковина lar qo'yilgan, kafellar ham qilingan. Radiatorlari bor. Devorlar однотонный fonda hamma аккуратный qilib qo'ydilar. Oyoq tillarimiz birinchi etaj 100% yog'och pol qilingan. Размер lariga to'xtalib o'tsak, dalanimiz eni 3,5, uzunasi 10 metr размер da tushgan, televizor turgan yericha. Aylancha bog' tarafini eshikkancha hisoblansa, bir 13 metrlar bor. Bu tarafimiz санузел, keyin oshxona, bu yerda спальня, zal qismi bo'ladi. Yuqorida esa birinchi o'ng tarafimizda zalimiz, keyin спальня si joylashgan. Bu yerda xoli bor, katta xoli. Lyustralar osilgan. Joyimiz, aytib o'tganimizdek, eni 10 metrdan ziyod, 200 kvadrat metr. Зеленый zonalar ham katta ekan. Hurmatli vatandoshlar, bu yerimizning zal qismi, eshiklar MDF eshik, yarma eshiklardan qo'yilgan. Zalimiz размер i 4 6 размер da tushgan. Jalyuzlar osilgan, aynalar plastik ramlardan, подоконник lar qo'yilgan. Bu yerda yana radiatorlar ham bor, qo'rg'onlarni ko'paytirib qo'yganlar, bir 20 bor, 20 danasi bor. Xonamiz yaxshi qizish uchun qishni kuni. Ajoyib xonadon, oyoq pol, xom pishgan kavishdan solingan aralash ikki etaj joyimiz. Лестница miz tenda mayda chuyda qo'yish uchun sharoitlari bor. Bu yerda ham radiatorlari qo'yilgan. Televizor место lari. Bu tarafimizda спальня qismi bo'ladi. Спальня miz bu yerimiz bir 370lar bor, endi uzunasi 6 metr размер da. Devorlar однотонный fonda. Plafonlar qo'yilgan, karnizlar qistirilgan. Bu tarafimiz oshxona qismi. Oshxonamiz ham kichkina emas, 4 metrdan ziyod enini. Hurmatli vatandoshlar, bir 4,30lar bor, 4,20lar. Mana 6 metr размер da кухонный mebellar, gaz plita, вещи lar ham qo'yilgan. Chap tarafimizda bu yerda настенный двухконтурный zamonaviy отопление miz qo'yilgan. Stabilizatorlar ham bor, filtr ham qo'yilgan. Radiatorlar ham qo'yilgan. Kir mashina точка lar bu yerda joylashgan ekan, hurmatli obunachilar. Tarafimiz санузел qismi bo'ladi. Eshiklari коричневый alyumin ramlaridan. Санузел imiz oyoq tillari kafel, devorlar ham до потолок kafel, потолок lar plastik. Bu yerda unitaz, vanna, раковина lar ham qo'yilgan. Aristonlar ham ega, karnizlar qisilgan, форточка lar ham plastik ramlaridan. Endi bog' tarafini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, katta зеленый zonasiga ega ekan hovlimiz. Bu yerda tapchan qo'yib, barbekyularni surtib qo'ysangiz odam место lar ham bor. Yazgi hojatxonasi, paxsalar ham baland etib yurilgan. Круговой стяжка ham bo'lgan, зеленый zonasi ham katta. Arqayin dehqonchilik qilsangizlar ham bo'ladi, ro'zg'or yetgan dehqonchilik bilan nallarni ekib, chiroyli qilib qo'ysangiz bo'ladi. Endi ikkinchi qavat bilan tanishib o'tamiz, aziz vatandoshlar. Лестница miz yog'och лестница lardan. Ikkinchi chiqqandan bu yerda hovli 3,5 6,5 размер da, oyoq tillari laminat pol qilingan ikkinchi etajimiz. Bu yerda zal qismi bo'ladi, спальня si. Jalyuzlar solgan, radiatorlari qo'yilgan, eshiklar MDF eshik. Bu yerda gaz, suv, свет, bog'cha, maktab, hech qanaqa muammosi yo'q. Ajoyib место. Urganchda Ray Center Parkni yonida ikki qavatli, 200 kvadrat metr bo'lgan xonadon. Bu yerimiz 6ga 8 размер da. Televizor место lari, katta balkondan ega. Radiatorlar ham qo'yilgan. Yana bu yerda balkondan ega. Hurmatli vatandoshlar, okay, usta kursi chiqarib, yozda dam olib o'tirsangizlar ham bo'ladi. Спальня sini ham ko'rsatib o'tamiz. Bu tarafimiz спальня qismi. Eshiklar MDF eshik. Ray Centerda joylashgan, parkni yanında. Bu yerimiz 3,5 6 размер da. Radiatorlari bor. Devorlar однотонный fon ekan. Hamma. Аккуратный qilib qo'yibdilar. Aynalarni 100% akfa ramlaridan. Подоконник lar qo'yilgan. Hammada bor подоконник lar. Hurmatli vatandoshlar, lokatsiyasini yana bir eslatib o'tsak, Urganchda Rossiya Center Parkning yanında ikki qavatli, 10 metrdan ziyod bo'lgan, 200 kvadrat metrli, зеленый zonasi ham katta tushgan. Xonalar ham katta katta. Ikki etaj hovli joy bilan tanishib o'tdik birgalikda. Narxi 750 million so'm aytilib turibdi, ustida kelishadigan yeri bor. Hurmatli vatandoshlar. Agar kanalimizda yangilar bo'lsa, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, videomiz yangi tarqalishi uchun sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxda xonadonlarni taqdim qilamiz. Shunday joylardan qarab yurgan vatandoshlarimiz bo'lsa, bemalol telefon qilsa, kelib ustida savdolashib olishlari mumkin. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.